Toshkent irrigatsiya va meliorasiya instituti talabalari 5 sentyabrdan buyon Sirdaryo viloyatining Sayxunobod tumanida paxta termoqda. Hasharchi talabalarning ozodlikka aytishlaricha, ular terayotgan paxtaning 20% asossiz ravishda skidka uchun ushlab qolinmoqda. Paxta ham kam qoldi. Bu yerda paxta yaxshi bo'lgan. Kelganimizdan buyon birinchi terim teramiz. Norma ilgari 80 kilo edi. Men 80 ni abetgacha terib qo'yardim. Keyin 100 kilo norma qilishdi. Buni ham teryapmiz. Lekin bu uchun harakat qilish kerak, bellarni og'ritish kerak-da. Masalan, 100 kilo tersak, shuni 27 kilosi ovqatga ushlab qolinadi. 20 kilo skidka qilinadi. Bizga 53 kiloga haq berishadi. Bu endi juda cheres-chur. Bundan bolalar juda norozi bo'lyapti. Deydi xavfsizlik nuqtai nazaridan ovozini yozib olishimizni istamagan talaba yigit. Hasharchi talabaga ko'ra ular bir necha bor o'qituvchilarga bu haqda norozilik bildirgan, biroq ularning arziga hech kim quloq solmagan. Biz terayotgan paxta podbor emas, balki toza quruq oppoq paxtadir, deydi talaba. Yengil paxta issiqda toza ochilgan, chanoqlari ham qurib ketgan. Bunda namlik degan narsani o'zi bo'lmasa kerak. 27 kilo ushlab qolganiga ovqatlari ham arzimaydi. Ichida go'sht ko'rinmaydi ham. Ertalab soat 6 da choy ichamiz. Bitta bo'lka nonni 3 ga bo'lib beradi. Qozonda shirin choy qaynatiladi, ozgina sariyog' beradi. Shu bilan soat 2, 2:30 da abet keladi. Oshqozon ham o'rganib qolarkan, deydi talaba yigit. Unga ko'ra ularning yotadigan joylari garchi maktabda bo'lsa ham, lekin sharoitlari juda yomon va shuning uchun ham aksariyat talabalar qishloq aholisi uyida ijarada turadi. Endi u eski maktab. Rosti gap, u yerda yotib ham bo'lmaydi. Shuning uchun kvartiradamiz. Kuniga 1,5 ming so'mdan berib ijarada turamiz, deydi talaba. Uning aytishicha, agar ularning tergan paxtalari skidkasi insof yuzasidan bo'lganda edi, ular bu hisobdan hech bo'lmasa ijara haqini to'lagan bo'lardi. Ozodlik talabalarining bu iddaolariga munosabat olish maqsadida Toshkent irrigatsiya va meliorasiya institutining paxtadagi shtabi boshlig'i Tohir Sultonov bilan muloqotda bo'ldi. O'qituvchining aytishicha, talabalardan normaga ko'ra skidka ushlab qolinyapti. Nimani tabiiy vaqtdan konditsionerda orasidagi nima bo'ladi? Namlik, deyarli ifloslikda. Bundagi hozirgi kunda 8-9% ga chiqyapti. Lekin agar podbor bo'lib, shularga mana terilgan kilogrammdan musorini olib tashlasangiz, ba'zida mana mashina terim maniki ko'p bo'ladi-yu. Undan ham ziyod bo'lishi mumkin, lekin bunaqa holat biz sezganimiz yo'q, lekin podbor bo'ladigan bo'lsa, podborda bo'lishi mumkin, deydi shtab boshlig'i Tohir Sultonov. Xo'sh, hasharchilar tergan paxtadan qoida bo'yicha qancha skidka olib qolinishi kerak? Biz bu savolga javob olish uchun buxorolik fermer Bobomurod Razoqovga murojaat qildik. 100 kilodan 20 kilo skidka bo'lmaydi, unchalik chiqarilmaydi skidka. U yerda paxtani to'liq darajasi olinadi, paxtani ifloslik darajasi olinadi. Bu yuqori bo'lmaydi. Namlik darajasi 7-8%, ifloslik darajasini ko'p bo'lsa 3%gacha beradi. Demak, hisoblang, hayli 10%ga yaqin bo'ladi, lekin u minimumdan ketadi. Masalan, demak, shu yerda qandaydir bir o'sha domlalar bilan fermer o'rtasida bir kelishuv borga o'xshayapti meni nazarimda. Bo'lishi mumkin. Bunday kelishuv bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin, chunki 20 kilo paxta ham 150 so'm, 200 so'mdan hisoblagan paytingizda anchagina pul bo'lib qoladi. Bu bir kishining hisobidan bo'ladi-da. Terimchilar soni qancha ko'p bo'lsa, o'shanga agar ko'paytirib chiqsangiz, bu anchagina katta miqdordagi pulni tashkil qiladi-da. Bo'lishi mumkin, deydi fermer Bobomurod Razoqov. Bobomurod.